Xudo xohlasa, shoptol navbat, dananglarga navbat keldi, do'stlar, ekyapmiz. Olib keldi, yaqindan unday ko'rsatib qo'yay. Mana, xudo xohlasa, shoptollarimiz ham qo'lda olganmiz o'zimiz, yoz ichi bog'larda yurib, shoptol dananglarni terib, mana opalarimiz bilan bugundan ekyapmiz, do'stlar. Xudo xohlasa, mana kimga qanaqa nav shoptoli kerak bo'lsa, aytaverasizlar, payvand qilib ko'paytirib beramiz. O'zbekistonga yangi kelgan jamiki shoptolni, PSBni shoptollarni xudo xohlasa ko'paytirib beramiz. PSBni ko'p shoptolga qiziqqanlar biladi, Ispaniyani eng kuchli kompaniyasi, shoptoli bo'yicha har yili 20 dan ortiq yangi nav chiqaryapti. Xudo xohlasa, Ozarbayjonga borganimizda ham ko'rdik, o'sha yerda ham vakillari bor ekan, gaplashib, navlar xususida juda ko'p navlari hali O'zbekistonga kirmabdi. Ayniqsa ertaki, o'rtaki navlari juda ko'p ekan. Farg'onalik bog'bon kanalidan zo'r shoptol navlarni xarid qilishlari mumkin. 93 971 27 27 nomerga aloqaga chiqasizlar. Sog' bo'lasizlar. Videoni kuzatishda davom etinglar. Xudo xohlasa, biz 2 kun, 3 kun dana ekish bilan og'ramiz. Sog' bo'lasizlar.